Salom hammaga, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun videoda nomini Jasjan topildi deb qo'yamiz. Chunki Jasjan haqida juda ham ko'p odam qayg'uryapti. Hattoki blogerlar ham qayg'urib Instagramda video chiqarishni boshladi. Jasjan 15 sutkaga kirganiga mana 20-kun bo'ldi. Jasjandan haligacha darak yo'q. Mani telefonlarimni olib qo'yibdi. Pasportimni ham o'sha olib qo'ydi, olib kirib ketyapti dedi. Shu bilan keyin Jasjandan boshqa darak bo'lmadi. Hozir mana shunaqa videolarni sizlarga qo'yib beraman va Jasjan Rossiyada mana 20 kundan beri yo'q. Men Jasjan o'sha Rossiyada qamalgan payti video qo'ygan edim. Juda ham ko'pchilik odam yomon ko'rarkan. O'sha Rossiyada yo'q bo'lib Ukrainaga urushga ketsin. Juda ham ko'pchilikni dilini og'ritgan ekan bu Jasjan. Nima bo'lganda ham men sizlarga shuni aytmoqchimanki, ota-onasiga sabr bersin. Ota-onasini ham rosa kuydirgan bu Jasjan. Agar O'zbekistonda bo'lganda bu yoqdan yo'lini qilib chiqib olardi. Lekin Rossiya bu. Rossiyada juda ham qiyin. Tim bo'li uni videolari anaqa millatchilar bor-ku, millatchilarning kanallarida juda ham ko'p aynalgan ekan. O'zim ham borganimda ko'rganman Rossiyada millatchilar juda ham yomon. O'zi Rossiyani xalqini millatchi xalq deyishadi. Bu hozir qanaqa ahvolda, qayerda, nima bo'lyapti, hech kimga xabari yo'q. O'sha bo'yi o'sha ketdi. Shu bilan xabarsiz, dondaraksiz o'sha yerda qamalganmi balki bilmaymiz. Shuning uchun do'stlar, O'zbekiston farzandi nima bo'lsa ham, salgina o'zbekchiligimiz bor. Ozgina bo'lsa ham o'sha bolaga rahmlaring kelsin. Iloji bo'lsa O'zbekistonga eson-omon kelib, O'zbekistonda keyin hisob-kitobi bo'laveradi hamma narsani. Rossiyada bunaqangi xor bo'lib, Rossiyaning qamoqxonalarida o'tirish har kimga ham emas, to'g'risi azob, yomon narsa. Yaqinda qanaqadir maska shou bo'ldi-da, ana shu maska shouda maskaning ichidan Jasjan chiqib keldi-da. O'shanda anavi o'tirgan nima bir bola degan bala bor. Esimga kelmayapti-da. Sochi jingali. Leyli Xorrammi degan bala. O'sha bala aytayapti, agar Jasjan bo'lsa men chiqib ketaman debdi. Maska! Jasjan! Turmagan holat. Das видос. Я пошла. Nima yomonlik qilasiz bularga? O'sha yerda bitta qiz ham o'tiribdi, blogermi bilmayman. U ham chiqib ketaman debdi. Nima shunchalik Jasjan yomon odammi? Yomonligini bilmadim, lekin shunaqangi kontentlar oladi. O'sha kontentlarni meni asabimni buzadi, ko'rgan paytim jahlimni chiqazadi. Shu ko'pchiligiga mana shunaqangi emotsiya berganini hisobiga Jasjanda hamma yomon ko'rib qolgan. Aslida hayotda mana yuragida o'zbek qoni oqadi. O'zbekiston farzandlari har doim bilasizlar, yuragi toza inson. Shuning uchun do'stlar, o'zgina bo'lsa ham mana Jasjanga fikrlaring bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiringlar. Xohlagan fikrlaringni bildiringlar. Xohlasanglar yomonliklar, xohlasanglar yaxshiliklar, o'zlaringning fikrlaring. Men ham o'zimning fikrlarimni aytib o'tyapman. Jasjan endi qachon qaytadi uni bilmayman va qaytib qolsa bizning kanalimizni albatta kuzatib borsangiz, Jasjan haqidagi videoda birinchilardan bo'lib chiqasamiz. Mana shu joyda videoda xayrlashaman. O'zim hozir sizlarga videolar qo'yib beraman va sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yangi videolarda ko'rishguncha xayr. Jasjan Rossiyada 15 sutkaga qamalgan edi. O'shani olib chiqaman deb men kelgan edim, to'g'risini aytsam. Mana akam bilan birga hozir men O'zbekistonga qaytib ketyapman. Yana Jasjan qanaqadir muammolar bilan yana kirib ketdi. Endi bilmayman, ko'pchilik aytayapti, urushga jon to'radi uni, yo'q bu yo'q deyapti. Endi biz o'zbekmizda, jigarlar. Qancha ko'p bir-birimizga yordam bersak, inshaalloh uni ham ota-onasi kutyapti. U bo'lyapti, bu bo'lyapti deb turib, uni urushga jon to'radi demanglar. Har birimiz o'zbekmiz. Mana akam o'zbek, meni shu kutib olib, mana xizmat qilib yuribdilar. Alloh rozi bo'lsin. Bu dunyoda bilinmaydi. Bu dunyoda hamma yaxshiligimiz uchun ajr olamiz inshaalloh. Bu inshaalloh hammasi haqiqat. Hozir mana aeroportdaman. O'zbekistonga qarab uchga ketayotgan jigarlar duo bo'lib tursa, hali yana qaytib kelaman. Bir hafta 10 kundan keyin inshaalloh, Allohga oson. O'shanda Jasjanni ham chiqaramiz inshaalloh, O'zbekistonga olib ketamiz. Nima deysiz aka? Xudo xolisa. Yaxshi narsa bilan. Hammaga rahmat. Bir dona like bosib, inshaalloh O'zbekistonga borsam, dadamga bildirmayapman, lekin aytmanglar. Sog' bo'linglar. Jasjan 15 sutkaga kirganiga mana 20-kun bo'ldi. Jasjandan haligacha darak yo'q. Jasjanni o'zi men Rossiyaga, Moskvaga o'zimni kvartiramga chaqirdim. Biz bilan gidetda bir oycha yashadi. Men o'zimning ishlarim bilan, shu reklamalarim bilan, o'zimning ishlarim bilan ko'chada yuruvdim. Jasjan отдельный
O'zini ishlari bilan u yoqda bu yoqda syomka qilib, video olib, shu metrolarga tushib, video olib yuruvdi. U Instagramiga video qo'yganiga bitta Telegram kanal bor. Natsistlarning kanali o'tdi. O'sha tojiklarni, o'zbeklarni polностью qoralab, yomonlab chiqadigan kanal ekan u. O'sha yerda u yoqda, короче, katta vazirlar, katta xodimlar, ichki ishlarda ishlaydigan odamlar o'tirar ekan. O'shalar Jasjanni videosini ko'rib qolgan, seriozniy qaragan, bizani rus qizlarga kelib shunaqa qotdi, bu kim bu u yoqda, buni telefon qilib chaqirishgan buni. Jasjan aytib berdi. Chaqirishgan shu jurnalistlar, televideniyadagilar hamma telefon qilib tashagan Jasjanga. O'sha Instagram profilini biosiga telefon nomeri qo'yganda, o'sha nomeriga qilishgan. Bu Jasjan Moskvada emasman, Peterdaman. Men o'zim ishlarim bilan yuribman, 2-3 kunda boraman degan. Keyin bu bizaga aytmadi. Bizaga bildirgani yo'q. Sekingina biletni olib surmoqchi bo'ldi, qochib ketmoqchi bo'ldi O'zbekistonga. O'sha aeroportda ushashdi do'stlar. Aeroportda ushaganda men telefonda gaplashuvdim. Oxirgi marta mana rasmlarda ko'rishinglar mumkin. Meni telefonlarimni olib qo'yibdi. Pasportimni ham o'sha olib qo'ydi, olib kirib ketyapti dedi. Shu bilan keyin Jasjandan boshqa darak bo'lmadi. Faqatgina o'sha Telegram kanalda uzr so'rab chiqqan videosini ko'rdim do'stlar. Meni qo'limdan hech narsa kelmaydi, chunki uni ichkariga olib ketishgan, olib kirishgan. Do'stlar, misol uchun o'zinglarni qarindoshinglar yoki bo'lmasam qanaqadir yaqin insoninglarni olib kirib ketsa, sizlar o'zinglar buzib kirib qamoqxonani olib chiqa olmaysizlar-ku. Yoki men Putinmidim yoki qanaqadir bir katta joyda ishlaydigan, vazirda ishlaydigan tanishim bo'lganida, men uni olib chiqardim do'stlar. Bizaga aytmasdan, bizaga bildirmasdan bilet olib ketmoqchi bo'ldi. Aeroportda ushashdi uni do'stlar. Endi duoda bo'lib turinglar. Hozir Jasjanni xullas boshqa отделga olib ketganda, otda o'sha yonida yurgan bitta shogirdi bor edi, bitta shogird olgan edi. O'sha xabar olib turibdi. Men aytdim unga, xabar olib turgan, narsa tashib turgan dedim. Meni O'zbekistonda o'zimni ishlarim bor edi, shu uchun qaytib keldim do'stlar. Iloji boricha birorta bir yaxshi bir advokat bo'lsa, bir gaplashib, xudo xolasa, shu boramiz biz 10-15 kun ichida Moskvaga qaytib. Faqatgina duoda bo'linglar, duo qilib, eson-omon xudo xolasa ota-onasini bag'riga kelsin. U ham o'zimizga o'xshagan o'zbekni bolasi, o'zimizning jigarimiz. Misol uchun 5 ta barmoq bir xil emas, u 5 ta barmoqdan kech olmaysizlar-ku bittasini. Do'stlar, bizani yaqinimiz u ham. Vatandoshimiz, qo'llab-quvvatlab duoda bo'linglar, xalq qilgan xatolarini xudo xolasa to'g'rilab, xalqqa foydasi tegadigan, manfaat tegadigan yaxshi videoroliklar oladi inshaalloh, xudo xolasa chiqsa. Hammalarni yaxshi ko'raman do'stlar. Duoda bo'linglar, Jasjan xudo xolasa tez orada chiqsin. Bitta O'zbekistonlik bloger bor, shou qilib yuradigan Jasjan dedi. Ko'rdinglarmi? Rossiya Federatsiyasiga keldi, har xil video kontentlar oldi. Hozirgi vaqtda 15 sutkada o'tiribdi, 15 sutka o'tib ketdi hamki, hali uni chiqarmadi. Hozirgi vaqtda o'zbek musofirlari salkam 10 millionga yaqin Rossiya Federatsiyasida. Tinchgina ishlab yuribmiz, qora qozon qaynatib yuribmiz, ro'zg'orga pul qilib yuribdi ko'pchilik. Sizlarga o'xshagan 2-3 ta chichqon keladi-da, mana bu yoqqa hamma joyda raso qiladi, ketasizlar sizlar. O'zbekistonga qaytib ketasizlar. Lekin qaytib ketganinglardan keyin kasriylarga mana bu yerda 10 millionga yaqin musofirlar jabrini ko'ryapti. Sizlarga o'xshagan chichqonlar dedim. Jasjanni chiqmayotganligi sababi, Jasjanni videosi millatchilar guruhida aylangan. Millatchilar guruhida esa katta tepada o'tiradigan odamlar o'tiradi, uni kuzatgan. Uni menimcha hali beri Jasjanni chiqarmasa kerak. Hozir ba'zi bir narsalarni qog'ozga maksimalni o'rab gapiraman, buni mazmunini tushunib olishga harakat qilinglar. Rossiya 2020-yildan keyin umuman Rossiyadagi siyosiy vaziyat o'zgargan. Hozir siyosiy boshqaruvda ko'proq millatchi guruhlar o'tiribdi desa ham bo'ladi. Bo'layotgan vaziyatni juda ham yaxshi bilasizlar. Qaysi davlat bilan tortishayotganini, qaysi davlat bilan chiqish olmayotganini juda yaxshi bilasizlar. Hozirgi vaqtda davlat boshqaruvini to'liqligicha fokusi o'sha tarafga qaratilgan. Bunaqa vaqtda siyosiy ko'p teshiklar hosil bo'ladi. Ya'ni siyosatda dirkalar hosil bo'ladi. O'sha dirkalarni hozirgi vaqtda millatchi guruhlar egallagan desa ham bo'ladi. Rossiyada qanaqadir destiya qilayotganinglarda, qanaqadir harakat qilayotganinglarda o'ylanglar, orqada 10 millionga yaqin musofirlar turibdi. Sizlar o'sha musofirlar taqdirini hal qilasizlar. Proxy City voqeasidan keyin bilasizlar, tojikistonlik migrantlarga nisbatan ancha muomalasi o'zgargan bu yoqdagilar. Dashi hozirgacha aeroportda chiqayotganda, kirgizayotganda juda qattiq proverka qiladi, ancha vaqt aeroportda ushlab qoladi. Xudoga shukr, hozir o'zbekistonliklar bilan bog'liq unaqa holatlar yo'q, lekin sizlarga o'xshagan 2-3 ta chichqon kelib, mana bu yer rasosini chiqarsa, bizda ham shunaqa bo'lib qolish ehtimoli bor. Rossiyada yurgan mehnat muhojirlari, sizlar ham bu vaziyatga ozgina seriozniroq qaranglar. Bo'layotgan vaziyatni kommentariyada yozib bo'lsa ham baholab ketinglar. Jasjanni 10 yilga qamashibdi yoki Ukraina urushga ketasan deyapti. Mana advokatim bilan hozir ketyapmiz, uni ishini hal qilgani
Jaschanni chiqarish uchun kamiga 10 million rubl pul ketaygan. Sizlar aktiv bo'lsangiz, men o'zim Jaschanni turmadan chiqaraman-da, eson-omon O'zbekistonga deportatsiya qildirib, uyga jo'natib yuboraman. Qani aktivlarni kommentariya ko'rsatinglar. Quyosh kular jis ikkita asal qas soqqa sonar dars poka bizani точно taniysiz. Я зерикмай отказ Юмка, Маша Тилла Эй, пису очень не для нас В самолете первый класс Послезавтра, брат. Кому сложнее стоять.